Ko'zgu, bu safar men chiroyimni emas, eng zo'r gilam va mebel magazin qaysi magazin? Bu albatta Toshkent viloyati Bekobod shahri Urganch mebel gilamlar do'koni. Sen aytmasang ham biladi odamlar o'zlari. Mebellar sifatini ham, chiroyini ham ko'ryapsizlar. Kelinni yo kuyovni uyga olib borgan vaqtda, qanaqa mebellar ketdi deb basharasini burishtirayotgan mebellar emas. Hammasi sifatli и kistabop. Arkadaşlarım, bu yerda O'zbekiston mebellaridan tashqari Turkiya mebellari ham bo'luyorum. Bu akşam ölürüm. Esimda o'sha odamlar, o'zi uchar gilamlar, Tohir Zuhro, Yoril Tosh, oyda uyaltirgan men. Ko'ryapsizlarmi, gilamlarni turli tuman, xullas yerga tushayotgan любой narsa bor bu yerda. И eng asosiysi Urgazdan prямой birinchi qo'l keladi. Manzilimiz Bekobod shahridagi avtosalonda oldida joylashgan. Bu yerda eng asosiy fishkalardan biri xalqimizga juda yoqayotgan kistabob. Sweet.